Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, sizlarga Mazda Spark avtomobil sotib qo'ydik. 2014-yil. Mashina, do'stlar, premium bo'ladi. Mashinada 4 yumshoq balon bor. Metan gazlari bor, do'stlar, mashinani. Do'stlar, mashinamiz 200 ming kilometr yurgan. Qimchisi olib, tayyor bo'lib turibdi, do'stlar. Monitorlar qo'ygan ekan mashina. Hurmatli obunachilarimiz, mashinaning bahosini 50 million so'm aytamiz. Oylik to'lovi 50 million so'm aytamiz, do'stlar. Ustidan kelsangizda 1 so'm yarim so'm kelishtirib beramiz. Do'stlar, mashina kredit oladiganlar uchun bank 40 million so'm pul beradi. Oylik to'lov, do'stlar, 2 million 100 dan 3 yil bo'ladi. Mashina qiziqadiganlar uchun telefon nomerini pastga yozib qoldiramiz. Telefonlashib, qo'llashib beramiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.